Biroq mana 31-dekabr bu bütün bizning xalq, musulmon xalqini kafirga aylantirgan, xristianga aylantirgan, aroqxo'r, qatinbaz, jo'joqchiga aylantirgan eng ulug' kun bu. Kimda kim sol kunni to'ylaydi bo'lsa, kimda kim sol kuni Жаңажыл, bu o'ta ulkan bir meyram deb shinchilikni to'ylaydi bo'lsa, u o'zi kafir bo'ladi, qatin ishchilik bo'ladi. Жаңажыл shunday kun. Bu xristianlarning meyrami. Xristianlarning meyramini kimda kim meyram qiladi bo'lsa, uni arnay kutadi bo'lsa, iymonidan ajrab qolar, astagfirullah. Biz bu joyda jildayib kelyapmiz. Adamlar hozirdan tayindir. Uyning barida arsalgan, ne elvasin, kimda, kimda kutyapsan, kimda armon qilmoqsin, keshagina diningdan ayirgan, kitobingdan ayirgan, vataningdan ayirgan odamlarning dinin quvvatlamoqsinmi? Men ham qilmoqsinmi? Balanga da shuni singdirmoqsinmi? Alloh saqlasin. Bu kechirilmaydigan kunlardan. Alloh subhanahu va taolo barliq kunlarni kechiradi. O'zida serk keltirganda Alloh kechirmaydi, og'aylar.